Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam, Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat qiladilarki, minbarga chiqib xutba qildilar Ramazon oyida. Birinchi minbarga qadam qo'yganlarida "Amin" dedilar. Ikkinchisiga yana qadam bosdilar, "Amin" dedilar. Uchinchisiga qadam bosdilar, "Amin" dedilar. Shunda biz ta'jub qildik. Ya Allohning rasuli, 3 marotaba "Amin, amin, amin" dedingiz. Buni sababi nima dedik? Shunda Rasululloh, man minbarni birinchi pilla poyasiga qadam qo'yganimda Jibril alayhissalom keldilar. Ey birodarim Muhammad, Allohning habibi, qaysi ummating Ramazonga salomat yetsa, tanasida joni omon bo'la turib, imkoniyati bo'la turib, qodir bo'la turib Ramazon ro'zasini tutmasa, o'shanda ummating xor bo'lsin dedilar, man "Amin" dedim. Ikkinchisi pilla poyiga qadam qo'ydim. Ey birodarim Muhammad.